Tog'lar mana ish jarayonlarimizni tugatib. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Так, planka qo'ydik. Kattagina qilib, мощный qilib, и 19 bolt каленый bolt tashlab berdik joyiga. O'ziniki 12 bolt bo'ladi, mittigina. И втулка lik. Mana bunaqa, marhamat. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa bo'ladi o'ziniki. Biz esa o'ng joyiga mana 19 bolt tashlab berdik chiroyli qilib. Ikki tomoniga ham, ichki tarafiga ham shunaqa plankalardan qo'yib chiroyli qilib berdik. Marhamat. Mana ko'rishingiz mumkin amortizator turish holati. Zazorlari bor, tegib qolmaydi kuzovga. Mana cho'tki. Mana bu yog'i ham shunday. Marhamat. Mana ishlashlarga muammo qilmaydi. Shu esa mana ko'rishingiz mumkin. Yangi bolt tashlab, gaykalari bilan chiroyli qilib berdik. Kimgadir shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilishingiz mumkin. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Barchangizga rahmat, sog' bo'lasizlar.